Gentra avtomobilimizi tayyor bo'ldi, bugun yo'q bo'lgan. Azum Ultra Billet qo'yib berganmiz. Farani oldi qismini, yo'q, to'g'rirog'i polni fara qoraga bo'yalgan. Chetda kitagan taxmin qilingan. Mana bu sovkani ham qop-qora bo'lib turgan ekan, bir xil bo'lib, fara общий фонни to'mli bo'ldi. O'chirgan hamma narsani. Mana общий фонни ko'rinishlar. Bitta ham tumanki qora etib yuborilsa bir xil bo'ladi. Mana hamma yoq qop-qora bo'ldi. Daha ablisovkalargacha qop-qora bo'lgan. Yo'q bilijning. Bilijning yo'q. Faramizni ko'rinsa. Azum Ultra 3 düğümlü i kitagan takli patron lampa qo'yib berganmiz. Xudo xolisa hozir yoritsa masalan ko'rsatamiz qorong'i joyda. Avtomobilimiz uzoqdan ko'rinishi. Nur bo'lib tushib turadi. Aslida yana buni qorong'i joyda yoritsin bitta ko'rsatib o'taman. Biletimizni qorong'i ko'cha yopib tushib oldik. Xo'sh, danli holati. Bilizni yoqamiz. Nastroykalar ishlash. Hammasi xudo xolisi ideal ishlaydi. Kulerlar xatga tiqilib qolmaydi bu biletimizda. Universalni hamma avtomobillarga qo'yib beramiz xudo xolisi. Yoqishi zo'r. Nastroyka. Nastroyka standartga qo'yib beramiz. O'shanda odam o'tirganida pastga tushirib olasizlar endi nastroykani. Bu avtomobilni ko'rasiz. Effektli. Xudo xolisi bemalolga urasizlar, qo'yib beramiz. Hozir buni endi yoru tarafga qaratib qo'yamiz. Bu qorong'i ko'cha edi. Hozir endi nariga tarafga mana yoru joyga qaratib qo'yamiz. Ko'p so'raysizlar, mana shu yoru joydan ko'rsating deb. Hozir buni ham ko'rasizlar. Xo'sh, avtomobilimizni yoru joyga qaratdik. Ko'chada yoruvligini ko'rsating deb ko'p so'rashardi. Mana stalvan tegiga yoqamiz hozir farani. Ko'rasizlarmi yoruvligini? Davni. Bu bilizligimiz. Yoru joyda effekt. Realni bilinadi bu narsa, yoruvligi. Bundan arzon biletlarimiz ham bor, bundan qimmat, ancha qimmat narxgacha bor. Kelsanglar o'zingizlar yoqib ko'rsatamiz, ma'qul kelganini xudo xolisi qo'ydirasizlar, hamma avtomobilni qo'yib beramiz. Bemalolga ko'rasizlar.